Faberlic kompaniyamizning Omega 3 seriyamizni новинка si bizga yetib keldi, qizlarjonlar. Sizlar bu Omega mahsulotimizni iste'mol qilib, hamda yosharasizlar, ham ozasizlar. Organizmingizga kerakli bo'lgan yog' moddalarini normaga solib beradi. Sizga har tomonlama organizmingizni yoshartirib ham beradi. Buni bolalar uchun beradiganlarimiz ham bor. Mana, bolalarga 3 yoshdan boshlab beriladi bu mahsulotimiz. Yana vitamin D3 mahsulotimiz ham bor. Bu 0+, chaqaloqlikdan bera boshlaysiz buni. Yana иммуномишка mahsulotimiz bor. Buni bolalar qiynalmasdan yeydi. Bu chaynab yeydigan, xuddi marmeladdek mahsulot. Keyin hamda bolalar uchun magniy B6miz bor. Bu suyuqlik bo'ladi. Buni har kun kechda ichirib, bolangizni tinchgina uxlashi uchun siz to'liq ta'minlab bera olasiz shu bilan. Yana bizaga yangi mahsulotlarimiz bor. Isiul seriyasidan mana hamma kutgan mahsulot bu. Персыпка miz, ya'ni tana uchun talk deb aytadi ko'p odam. Персыпка, bu ham новинка mahsulotimiz yetib keldi. Ko'pchilik kutgan mahsulot. Bundan ham olib, siz maza qilib ishlatishingiz mumkin. Faberlic mahsulotlari original, sifatli, кислородный mahsulotlar. Hamma uchun mos keladi. Bo'ldi.